Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va YouTube ishqi bozori. Bizani kuzatib borayotgan aziz obunachilarimiz, bugun bizlarda mana sotuvda bo'g'oz sigirmani. Agarda biror kimda sotuvda shunaqangi chorva mollari yoki bo'lmasa uy joylari yoki avtomobillari bo'lsa YouTube orqali sotmoqchi bo'lsangiz, ekranlaringizda nomer chiqadi, shu nomerga aloqaga chiqsalaring, sotishda yoki bo'lmasa sotib olishda qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. Qani bu masalamanda video roligimizni boshlaydik. Mana bu bo'g'oz sigirimiz joylashgan Spetamin nohiyasini Andarsoy qishlog'ida joylashgan. 4-qoringa qonidagi 2 oylik bo'lgan plus mana 4 litrgacha suti bor mana. Bu sigirimiz sotiladi. Aytilish narxi 5000 so'm oni yana savdo bo'ladi. Telefon nomeri o'zimning telefon nomerim bo'ladi. Sarlavhaga yozib qo'yaman. Nomerimni telefon qilib bemalol yana savdo bo'ladi. Savdolashlaring mumkin mana egalari o'zlaring sotib bering deyishdi. Sal Rossiya degan egalari uyda faqat xotinlar bor ekan xolos. Shuning uchun o'zingizga telefon qilasizlar, savdolashasizlar, ma'qul kelsa mana sigirni sotib olasizlar. Sotib olasizlar. 4-chi balasiga qonidagi 2 oylik aytilish narxi 5000 so'm. Spetamin nohiyasi Andarsoy qishlog'ida joylashgan. Ko'ringlar mana sigir ma'qul bo'lsa telefon qilasizlar mana.